Endi esa to'liq tafsilotlar bilan tanishing. Qayta tiklanuvchi energiya manbalari qurilmalarini o'rnatish, ularga servis xizmatlarini ko'rsatish uchun shahrimizda yashil energiya mas'uliyati cheklangan jamiyatining ochilish marosimi bo'lib o'tdi. Dastlabki lavhamiz aynan shu haqda. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2023 yil 16 fevraldagi 2023 yilda qayta tiklanuvchi energiya manbalarini va energiya tejovchi texnologiyalarni joriy etilishini jadallashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaroriga asosan Jizzax viloyati hududiga qayta tiklanuvchi energiya manbalari qurilmalarini o'rnatish va ularni ekspluatatsiya qilish, qayta tiklanuvchi energiya manbalari qurilmalari orqali ishlab chiqarilgan elektr energiyasini iste'molchilarga yetkazish va respublika hududlari o'rnatilgan qayta tiklanuvchi energiya manbalari qurilmalariga servis va texnik xizmatlar ko'rsatish maqsadida shahrimizda Jizzax viloyati va shahar hokimligi vakillari, Asaka bank rahbariyati hamda elektro hudud tarmoq rahbariyati ishtirokida yashil energiya mas'uliyati cheklangan jamiyatining tantanali ochilish marosimi bo'lib o'tdi. Kompaniyamiz quyosh fotoelektr stansiyalari uchun texnik xizmatlarni taklif etadi. O'zbekiston qayta tiklanuvchi energiya manbalarini qurilish yuqori sur'atlarda davom etmoqda va ularga xizmat ko'rsatish zarur. Yashil energiya MCJ korxonasi mutaxassislari quyosh elektr stansiyalariga texnik xizmat ko'rsatish to'g'ri yo'lga qo'yishga tayyor. Professional parvarish, texnik ko'rik, quyosh panellarini optimallashtirish bizning xizmatlarimiz bilan energiya maksimal darajada oshiriladi. Yurtboshimiz tomonidan qo'yilgan barcha vazifalarni hozirgi kunda amalga oshiramiz hamda shu xizmat quyosh panellarini o'rnatish bo'yicha hammasini uzluksiz ta'minlaymiz. Shu o'rinda qayta tiklanuvchi energiya manbalari qurilmalari haqida qisqacha so'z yuritadigan bo'lsak, ushbu qurilmalar orqali elektr energiya ishlab chiqarilganda atrof muhitga zararli gazlar chiqmaydi. Qayta tiklanuvchi energiya manbalari qurilmalari foydalanishga topshirilgan vaqtdan boshlab daromad olish imkoni yuzaga keladi. Bunday qurilmalar binolarning tom qismida yoki bo'sh yer maydonlariga o'rnatilib, ishlash jarayonida shovqin bo'lmaydi. Zamonaviy vositalar orqali bino va xonadonlarni elektr energiyasi bilan ta'minlash imkoni yuzaga keladi. Bu qurilmani o'rnatish oson va doimiy texnik xizmat ko'rsatish talab etilmaydi. Servis xizmat ko'rsatilgan sari elektr energiyasi hajmi ham ko'payib boradi. Mazkur qurilmalar o'rtacha 20-25 yil davomida xizmat ko'rsatadi va eng asosiysi mulk egasi ehtiyojidan ortgan qismini elektr tarmoqlari korxonasiga sotib daromad olish imkoniyati mavjud.